Bo'ldimi, mana shunaqa ajralishib ketaveramizmi? Nima va'da beruvdingiz menga? Men uchunga onam ko'nmayaptilar. Ikkita bolali xotinni olib bermayman. Yoshing katta bo'lsa ham yosh qizni olib beraman, turmushga chiqmaganni olib beraman deyaptilar. Men bilan tanishib, bir dunyo va'dalarni berishdan oldin onangizdan ruxsat so'ramagan ekansiz. O'sha erga tegmagan yosh qizingiz bilan baxtli bo'ling. Yana televizor ko'rib o'tiribsizmi? Mani hamma o'rtoqlarim uyda xizmatkor ishlaydi. Men charchadim cho'ri bo'lib ishlashga. Sizlar nima cho'rilikka olganmisizlar meni? Nima yetishmaydi senga? Bu uyda onam sen bilan yashasang, atigi 3 kishi. Nimaga qiynalasan? O'zi nima ishdan qolsan uyda hamma ayol qiladigan ish qilasan. Har doim mana shunaqa nolib yurasan. Sizga tegib nima ko'rdim? Yosh umrimni xazon qilib. Qancha variantlar bor edi. Kelib men sizni tanladimmi? Turishingizni qarang. Senga gapirganda baribir foydasi yo'q.